Katta rahmat ommaviy axborot blokerlarga. Ko'p-ko'p narsalar hozir O'zbekistonda ochiq, hamma buni ko'rib turyapti. Oldin yopiq edi. Lekin bitta narsani bilinglar, bu ochiqlik hech qachon orqaga qaytmaydi. Qanday ko'p ochiqlik bo'lsa, qanday ko'p ommaviy axborot vositalari odamlarimizga adolatli haqiqiy muammolarni qancha ko'p bildirsa, men rahbar sifatida minnatdor bo'laman ularga. و مخلیو سقال چکارش کری و کم کورسات کنم آد سقالیس چک می‌کردم ساچیس تو کلیپ کت واتدم آزم کت دیگیزم سیمر مخشی مسی سیمر رب کت دیزم آزم مخشی مسی 100% کفالت بلن ساب ساب دارو درونه تفسیه کلمز Murodov O'zbek o'g'loni qanday ekanligini ko'rsatmoqchiman. Biroz avval ham yurtimiz Mahmud Murodov UFC'dagi ikkinchi jangini Trevor Smithga qarshi o'tkazib, ajoyib g'alabani qo'lga kiritdi. Jang yakunida boshlovchi Murodovdan oktagonning o'zida qisqa intervyu olishga ulgurdi. Mahmud, tabriklayman, fikrlaringiz. Salom Washington. Birinchi navbatda murabbiyimga rahmat aytaman. Biz tayyorlandik, harakat qildik va erishdik. So'ngra boshlovchi Murodovga videoni ko'rsatdi va ham yurtimizga bunga javoban ajoyib video bo'libdi deb kulib qo'ydi. Bu tasodif bo'ldimi? Yo'q, biz bunday zarbalarga tayyorgarlik ko'rganmiz. Men shu vaqtni kutdim, zarba berdim va bum. Men jangga 3 hafta yoki 4 hafta tayyorlandim. Jang orasi yaqin bo'ldi. Menga 3 oy muhlat bering va men tayyor bo'lib, O'zbek o'g'loni qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman degan Mahmud Murodov. Assalomu alaykum, vatandoshlar. Bugun ikkinchi jangimni yutdim UFC-ga. Эту победу хотел бы посвятить нашему народу, Республике Узбекистан, нашему президенту. Сегодня для нашей страны большой день, день Конституции Узбекистана. Эта победа для вас, для нашей страны, для нашего президента. Большое всем спасибо за вашу поддержку. Ценю, дорожу вами. Это только начало. Мы идем дальше. Andijon hokimi MMA-chilarga Spark va 100 million so'm pul berdi. Andijondagi Olimpiya zaxiralari maktab-internatida 5 tashabbus bilan kelajak sari shiori ostida o'tkazilgan tadbirda viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov MMA jangchilarini mukofotladi. Toshkentda ilk bor tashkil etilgan MMA bo'yicha GFC 20 turnirida g'alaba qozongan andijonlik Nursulton Ro'ziboyev, Avliyoxon Hamidov va Ahliddin Mirzadavlatovga Spark avtomobillari kalitini topshirdi. Bundan tashqari viloyat hokimi Nursulton Ro'ziboyevga sport anjomlari uchun 100 million so'm naqd pul ko'rinishidagi sertifikatni ham sovg'a qilgan. Nursultonning sport maktabiga 100 million so'mlik sport jihozlari uchun naqd pul ko'rinishidagi sertifikat topshirildi. Xitoyda Shavkat Mirziyoyev haqida kitob chop etildi. Xitoy Xalq Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi huzuridagi Xitoyning Xalqaro tadqiqotlar institutida Prezident Mirziyoyev O'zbekistonning islohotlar davri me'mori nomli Xitoy tilidagi kitob taqdimoti o'tkazildi. Kitobga 13 taniqli xitoylik mutaxassislarning maqolalari kiritilgan.
Bu kitob O'zbekistondagi zamonaviy islohotlarni chuqur tushunuvchi siyosiy, ilmiy, akademik va mutaxassislik doiralari uchun qo'llanma bo'lishi kutilyapti. Bu kitobning chop etilishi O'zbek-Xitoy munosabatlarida muhim voqea hisoblanadi, dedi Xitoy Xalq Respublikasidagi O'zbekiston elchisi Baxtiyor Saidov. Shuningdek, u kitobda mualliflarning O'zbekiston va Xitoy munosabatlarini chuqurlashtirish bo'yicha konseptual fikrlari keltirilganligini qo'shimcha qildi. Abduvali Qutbiddin vafot etdi. 8-dekabr kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, taniqli shoir Abduvali Qutbiddin 59 yoshda Toshkent shahrida vafot etdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Abduvali Qutbiddin betobligi sabab 2 haftadan ortiq vaqt davomida shifoxonada bo'lgan. Janoza 8-dekabr kuni marhumning ota yurti Samarqand viloyatining Urgut tumani Merganchi mahallasida soat 14:00 da o'qiladi va Urgutning Sofiyon mahallasidagi Chor Minor ziyoratgohi qabristonida bobosi taniqli olim shayx Qutbiddin Muhiddinov yonida dafn etiladi. Abduvali Abdumuminovich Qutbiddinov 1983-yil Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagan. Mehnat faoliyatini Samarqand viloyatining Zarafshon gazetasida boshlab, keyinchalik G'afur G'ulom nomidagi adabiyot va san'at nashriyotida, yozuvchi nashriyotida, O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasida, Xalq so'zi gazetasida turli lavozimlarda xizmat qilgan. Shoirning Nayson, Humo, Baxtli yo'l, Bor kabi she'riy to'plamlari Ozodlik nomli dostoni chop etilgan. Abduvali Qutbiddin Do'stlik ordeni bilan mukofotlangan.